Assalomu alaykum, Chorobadagi kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilar. Mana shu molimiz yangi keldi. Hozir birinchi sog'im ormasak, sog'ish jarayonini olaylik. Yelillari, taylari nihoyatda zo'r mol, yuvoshligini ko'rasiz. Keling, sog'ing. Tuylari nihoyatda zo'r, keyin tafsilotlarni aytib o'tamiz. Bismillah. O'tiring, o'ta yuvosh, sog'ing bemalol. Yuvoshligini birinchi sovurmasak, keyin yuvoshlar o'ta yuvosh. Keramoldi zo'r keldi, xudo xolasa o'ta yuvosh. Hozir birinchi sog'ormasak molimiz chaqinanib qolyapti, butun videosini qilib beramiz. Mana oyoqlari baylangan, o'ta yuvosh. Ha, akalar, mana molda sog'dik, 70ga kirgan onam sog'di. Molda 4 litr sog'ib oldi. Bolasini qo'yib yubordik mana. Mana shu molimiz. Molda endi to'liq obzorini aytamiz. Tak, molimizda akalar 8 million kami bor deyapmiz. Lekin yosh bola, yosh katta odam mana yelillari vabshe dahshat to'g'risida mana. Mana. Mana tutinglar, mana sut qolmadi. Mana yana chiqyapti lekin. Mana mol bitta xo'jalikka vabshe krasatamon. 10 millionga ham arziydigan mol. 8 million so'm kami bor. Vodiy bo'ylab dast safkasi besplatni mana. Molni sifatiga, hamma yo'g'iga garantiya. Mana shu ikkinchi bolasi tug'si 3-sin tug'adi mana. Bolasi emayapti dadi. Mana bolasi ham sementaldan qochganmi? Kallalari, tumshiqlari mana o'xshaydi. Bolasi qonaji mana. Qiziqqanlar bo'lsa, tishini endi buni ko'rsatishda ham kerak yo'q. Tishi 8 kurak, o'ta katta-katta lapatki deyiladi. Molni bo'ylari o'rtacha. Mana shu mana Qirg'iz parodan molimiz bor. Bolasi mana. Xudo xolasa mana shu bola ham zo'r bo'ladi, bolasi o'zi to'laydi. Adresimiz Andijon viloyati Marhamat tumanida. Nomerimiz 90-205-21-28 nomeridamiz. Mana mol olaman, sog'in olaman degan. Bu molni esinglarda bo'lsa, bo'g'ozini ham 6,5 million, 7 milliondan sotganmiz mana. 8 million kami bor, dastavkalari hamma yo'g'i besplatni, vodiy bo'ylab besplatni. Molni kamida 5 ta, 4 ta, 5 ta kamida suti bor. Baxshingizga qarab beraveradi. Mancha ancha devormaymiz, chunki 8 ta berishi ham mumkin. Mana tutinglari, yosh bola ham sog'ura, mana oq yilin uzun. Molda hali kelajagi bor. Mana tutinglari. Zimlangan holatini ham ko'rdinglar. Men bolasi och qolmasin deb bolasiga qo'yib beryapman mana mo. Tishlari lapatki deb lapatki. Faqat tez telefon qilinglar. Zo'r mol. 8 million kam bor, arg'amsi, dalloli, hamma yo'q ichida uylarga 100% yetkizib beramiz. Yana navbatda mollarimiz bor. Ozgina video olyapmiz. Xudo xolasa ularni ham video obzorlarini qilib beramiz. Hozir bizda jicha kun kechlab qoldi, jicha shashilyapmiz. Shuning uchun mana uyga borganda ham bemalol ko'rib olasizlar. Molni sifatiga vabshe gap yo'q.